Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun sizlarni Artel yarim avtomat kir yuvish mashinasining afzalliklari bilan tanishtirib o'taman. Ushbu kir yuvish mashinasi chiroyli dizaynga ega. Uning ustki qismidagi toblangan shisha 150 kilogramgacha bo'lgan og'irlikka chidamlidir. Shishaning ustiga biror narsa tushib ketsa, uning sinishidan xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Darvoqe, kir mashinaning qopqog'i yumshoq yopilishi uchun unga maxsus demperlar o'rnatilgan. Ushbu modelni boshqa yarim avtomat kir yuvish mashinalari bilan solishtirsak, unda 20 daqiqalik taymer mavjud. Bu degani bir siklda kirlaringizni uzoqroq va yanada tozaroq yuvadi. Sizning qulayligingiz uchun ushbu modelni bakida ko'k rangdagi yoritgich ham mavjud. Ushbu kir yuvish mashinasining asosiy afzalliklaridan biri bu uning yuqori samaradorlikka ega 180 vattlik motoridir. Bu motor kir yuvish mashinasini sizga uzoq yillar davomida xizmat qilishini va kiyimlaringizni toza yuvilishini ta'minlaydi. Ushbu yarim avtomat kir yuvish mashinasini maishiy texnika do'konlarida xarid qilishingiz mumkin. Artel ishonchli va barakali.